Uyingizni mana shunday chiroyli жидкий travertin qilmoqchimisiz? Aynan bu videoni sizlar uchun Uy fasoniga bitta baho berib qo'ysa, жидкий travertin, azizlar, xizmatlarni sizlarga yoritib beramiz. Po'kakni ichi mana shunday, azizlar, chiroyli nikelcha qilingan. Hozirda eng so'nggi rusumdagidan desak ham bo'ladi. Yangi fason kiritilibdi. Bu uyimiz, azizlar, g'ishtcha fasonda bo'lgan, juda ham chiroyli chiqqan, ko'rib turganlaringizdek. Uzoqdan ko'rganlaringizda bo'rtib turadi, lekin yaqin oldiga borganlaringizda, azizlar, tekis devor. Mana shu xizmatlarga 10 yil, 15 yilgacha garantiya berilar ekan. Uy juda ham chiroyli chiqqan. Keyin qaranglar, polirovka, lak qilingan, aziz do'stlar. Xizmatlarga kelsak, 7 dollardan 10 dollargacha ekan. Mana shu uyimiz 10 dollardan bo'lgan, kvadrati 100 kvadrat, 100 kvadratlik uy 1000 dollarga, hamma narsa ichida. Bu, aziz do'stlar, usta haqi, material, hamma narsasi ichida. Faqat sizlardan bitta mana shu тяга ni olib bersalaringiz bo'ldi. 12 ta viloyat bo'yicha xizmat ko'rsatadilar. Bemalol aloqaga chiqsalaringiz agar, sizlarni ham uylaringizni mana shu chiroyli holatda bitkazib beradilar.